Toshkentdan gapiramiz. Bastakor deb nomlangan musiqiy eshittirishimizning navbatdagi soni havo mavjlarida. Hozirgi kunda biror ijodkor yo'qki, uning yuragini o'rtagan, halovatini buzgan dardi, tashvishi bo'lmasa. Moddiy tashvishlar zalvari naqadar kuchli va shafqatsiz bo'lmasin, ma'naviy iztirob va talvasalar azobi ulardan qolishmayotgan bir paytda inson ma'naviyatida ro'y berayotgan hodisalar, odamlar o'rtasida paydo bo'layotgan jumboqlar san'atkorlarni, ijodkor bastakorlarni ma'naviy kurash va yuksalish ufqiga mos tushadigan milliy musiqiy asarlar yaratishga da'vat etmoqda. Bu borada samarali qalam tebratib kelayotgan ijodkorlardan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, professor, iste'dodli bastakor Sulton Hayitboyevdir. U yaratgan musiqa yangraganda vujudimiz bilan tinglaymiz. Shunday asarlar ijod etayotgan bastakor xalq orasida doimo e'zozdadir. Bosh etar jonga rohat, bu gullar ta gullarga yetkazar dilga farohat, saddara oynashıp yel bile yollar, etrine her yan güller ya, tavlanıp her bir çemende 100 kilen vay güller ya. Var kuruyup yaşnap açılgan Üzbekiyemiz ta güller ya. Var kuruyup yaşnap açılgan Üzbekiyemiz ta güller ya. Bu güzellik
geçirgen bu gülistan günleri. Bu ashulani biz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Olmaxon opa Hayitova ijrosida bir necha yillardan beri sevib tinglab kelamiz. Bastakor bu qo'shig'ida vatanga bo'lgan muhabbatini shunday tarzda musiqiy ifoda eta olganki, so'z va ohang uyg'unlashib, ona vatanimizga bo'lgan mehr va muhabbatini mavjlantirgan go'yo xonanda bilan birga kuylayotgandek bo'lamiz. Sulton aka yaratgan har bir ohang tinglovchini befarq qoldirmaydi. Shonli yurtim, vatan sevgisi, vatanimni gullatay, bunyodkor, tinchlik uchun O'zbekiston so'zlagay kabi qo'shiqlari shular jumlasidandir. Bastakorning bolalar uchun yaratgan qo'shiqlari ham o'zbekona va jozibalidir. Aziz do'stlar, mana bugun studiyamizga Olmaxon opa ham tashrif buyurganlar. Olmaxon opa, siz Sulton aka bilan qachondan beri hamkorlik qilasiz? Ularning qo'shiqlarini berilib ijro qilishingizni boisi nimada? Mana Zamiraxon rahmatli Kamjon ustozimiz bilan birga Sulton Hayitboyev bilan birga shu Xorazm ansambliga ishga kirganmiz. 63-yilda Xorazm ansambli mana shu O'zbek davlat filarmoniya qarshida tashkil topdi. Shu 63-yildan beri Sulton Hayitboyev bilan birga ishlab, mana Kamjon ustozimizni muzikalarini, she'rlarini bastalab Naylayin degan ashulani ustozimiz Kamjon aka o'rgatgan. Undan keyin Sulton Hayitboyev bizlarning ansamblimizda muzika rahbari edi. Bu odam 64-yilda O'zbekiston gullari ashulasini kompozitsiya qilib bergan. Shu vaqtdan buyoqqa Sulton Hayitboyevni juda men yaxshi taniyman. Bu odamni juda muzikalari juda ko'p. Mana Cumhuriyatimizda juda taniqli san'atkorlar Sulton Hayitboyev muzikasini ijro etishadi, tan olamiz hammamiz. Shu davrlarda 64-yil, 65, 66-yillarda Sulton Hayitboyev juda bir yaxshi muzikalarni yozib, shunday deb aytsam bo'ladi, shu hamma san'atkorning yuragidan joy olgan. Chunki bu odam juda bir yaxshi kompozitor, yaxshi bastalagan muzikalarni. Mana shu Xayol ashulasi, E'tibor Axunova she'ri, mana Kuylay, Turabto'la she'ri, O'tmasmikan Nilüferxonning she'rlari. Mana shu muzikani yozib o'tirganda qayerdan haligi ashulani bir o'ji kelib qoladi. Shu qayerdan kelib chiqqanini bilmay qolasiz. Shu o'tirgan joyda 3-4 kubet aytgandan keyin shu bir joylardan bitta ashulani o'ji bino bo'lib qoladi. Sulton Hayitboyevning fazilatlari, juda ajoyib fazilatlari bor. Juda kamtarona kompozitor. Shu sizga qarab ish qiladi, shu ko'zingizga qarab, og'zingizga qarab o'tirib, mayli Olmaxon, mana bu joyini eğer men to'g'ri aytmayotgan bo'lsam, siz ozgina qo'shib bering o'zingizdan. Dedilarki, men o'zimda bor shu san'atni ozgina qo'shib beraman. Bu odam muzikasidan bu yoqdan olib, shu narsa bir chiroyli bo'lib chiqadi. Endi bunday qaraganda kompozitor ham shu aytadigan ashulachidan sal so'rash kerak. Mana shuni qanday qilamiz, mana shu ikkalasi bir qo'shilib shu ashulani haligi bino qilsa, bu juda bir chiroyli chiqadi. Bu odamga men juda bir katta sog'lik tilayman. Shu xalqimizda yana shu yaxshi muzikalarni topib, yaxshi she'rlarni topib, shularni bastalab, shu xalqimizga bir yetirib berib, shu xalqimizni bir xursand qilsak, biz o'zimizni baxtiyor his qilamiz. Uni aytmoqchiman, juda bir yaxshi odamda, yaxshi kompozitor. Qani shu Cumhuriyatimizda, respublikamizda shu Sulton Hayitboyevga o'xshagan kompozitorlarimiz ko'paysin degan orzudaman. Ham bir joyi bor, bu odam sizni shu ovozingizga qarab notani yozadi. Faqat Sulton Hayitboyev shu meni ovozimga mo'ljallab haligi muzika yozadi. Zamiraxon ya shularni aytganda qayerdan shu o'ch katta baland pardalarni kelib qolganini o'zim ham bilmayman. Qiynalmasa ijro etaman. Nechukdir shu ovozimga shu to'g'rilab shu notani yozadi Sulton Hayitboyev. Shuni muzikasini, shuni haligi chalgan nimalarini men o'zim aytasim kelib qoladi. Bir qancha bir 10 ta 15 ta shularni shu Sulton Hayitboyev muzikasini aytganman. Sevib, yaxshi ko'rib, yurakdan aytaman. O'zingizga aytgan ashulangiz, o'zingizga yozgan muzikangiz o'zingizga yoqmasa, bu sizga yoqmaydi Zamiraxon, xalqqa yoqmaydi. Bizlar ham shu muzikaga natib shu xalqimizni yuragini tegsa, shular bir rohat qilsa,